Optimchilar bilan ham ishlayman. Bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Bu optimchim uchun tayyorlab qo'ygan soch spreylarim. Endi nakleykalari yopishtiriladi. Xohlasanglar nakleyka yopishtirib beramiz, xohlasanglar yopishtirmasdan o'zinglar masalan, o'zinglarning brendinglar qilmoqchi bo'lsanglar ham qilib bemalol sotib qo'yaversanglar bo'ladi. Optimchilar aloqaga chiqaverasizlar. Bu yerda bo'lsa soch uchun naturalniy mana naborim. Bu ham dastavkaga chiqib ketyapti hozir. Bu yerda masajyor taroq bonusga berilgan soch uchun naturalniy sprey, shampun, soch maskasi bo'ladi. Mana bu korobkalarda shunaqa chiroyli bo'lib yetib boradi qo'lingizga. Zakaz bersanglar, soch to'kilishini oldini oladi, sochlarni o'stirib, qalinlashtirib beradi. Bemalol 2 yoshdan boshlab bolachilikga ham ishlatsanglar bo'ladi. Chunki nabor naturalniy bo'lgani uchun hech qanaqa zararli tomonlari yo'q. Bu yerda bo'lsa faqatgina soch spreylar hozir optimchi klientga chiqib ketyapti. Ular nakleykasi xohladilar. O'zim yopishtiraman, shart emasdi. O'shaning uchun shunaqa holatda chiqazib beryapman. Bu soch spreyni 100 milligramligi ham bor, ya'ni kichkina ob'yomda bo'ladi, ya'ni yarim bo'ladi. Bu 200 milligramligi. Kimga qaysi biri budjet tomonidan to'g'ri kelsa, bemalol zakaz bersanglar bo'ladi.